Sizga o'xshamadi o'g'lingiz, u erkaroq, o'jarroq yana. Ayting, ayting, nima istar ko'nglingiz? Nima yegisi kelyapti, ona? Palovmi yo sergo'sht norinmi? Hech tortinmay ayting barini. Poyingizga sochay borimni. Nima yegisi kelyapti, ona? Bolam, bolam deb yuravermang. Har narsaga kuyunavermang. Eh, bo'ldi. Pensiyangizni hech kimga bermang. Hamma qadrini bilyapti, ona. Endi og'iz oshga yetganda oshqozonga botar demangda. Axir topib keldiz-ku bizlar yeganda. Eh, bu hayot shunaqa ekanda. O'ylab emas, o'ynab yengsiz ham. Sal gerdaying, bolam topib ketdi dengsiz ham. Bizsiz luqma totmadingiz lekin. Yog'li oshlar yedik sizsiz ham. Eh, onam, onam.